otang hamda onang bo'lsalar hayot, qadrla ko'p pora etkin ziyorat. Ular o'tgandan so'ng bo'lib hijolat, iymanib qolasan mehmon bo'lishga. Kirmaydi quloqqa ukang gaplari, o'tmaydi tomoqdan pishgan oshlari. Nimadir yetishmas, to'lmaydi ko'ngling, iymanib qolasan mehmon bo'lishga. Otang bor hovliga kirasan erkin, onang bor ilinar dasturxon to'kin. Ishongin birodar, ulardan keyin iymanib qolasan mehmon bo'lishga. Sog'inasan axir bolalik hovling, kulasan ammo kulmaydi ko'ngling. O'zgarish yo'q ammo begona hovling, iymanib qolasan mehmon bo'lishga. Bu so'zim tushunar boshga tushganlar, ularsiz hovliga mehmon bo'lganlar. Mehmon bo'l ko'p bora bo'lsalar hayot, keyin kech bo'ladi mehmon bo'lishga. Onang bor hovliga kirasan erkin, onang bor ilinar dasturxon to'kin. Ishongin birodar, ulardan keyin iymanib qolasan mehmon bo'lishga. Otang bor hovliga kirasan erkin, onang bor ilinar dasturxon to'kin. Ishongin birodar, ulardan keyin iymanib qolasan mehmon bo'lishga. Dada, sizni yaxshi ko'raman.